davlenaning balandligi, insult, infarkt, xo'p, yoki o't toshi, sahrni diabet, ayniqsa ikkinchi turli sahrni diabet, qandli diabet, o't toshi yoki mana shunga o'xshagan kasalliklar, bular davolanadigan kasalliklar emas. Kim bilandir bahslashmoqchi emasman, garov o'ynamoqchi emasman, ammo bular davolanadigan kasalliklar emas. Bularni shunchaki o'zingiz uy sharoitida bemalol tozalashingiz mumkin. Ya'ni o'tni toshdan, jigarni yog'dan, qonni har xil quyuqliklardan, qon tomirlarini har xil rutubatlardan tozalasangiz, mana shu kasalliklardan bemalol chiqib keta olasiz. Ayniqsa ongni, miyani tozalashlik, qalbni tozalashlik bu sizning mana shu kasalliklardan bemalol chiqib ketishligingiz uchun eng asosiy omil hisoblanadi. Giyohlar bu keyingi ikkinchi bosqichda hisoblanadi. Demak, birinchi to'g'ri ovqatlanish, hijama qildirish, klizma qildirish, hammom, gimnastika va ko'proq osudalik, ko'proq tinch va xotirjam bo'lishlik mana shu sizni shu kasalliklardan bemalol chiqib ketishingizda yordam bera oladi. Davolanishingizda emas, agar davolanishingizda deydigan bo'lsak, demak bu kasallik bo'ladi va kasallikdan odam davolanadi. Ammo bu kasalliklarni aytayotganimizning sababi juda ko'p odamlarda mana shu insult kasalligi, davleniya kasalligi, sahrni diabet kasalligi, o't tosh kasalligi degan noto'g'ri tushuncha bor. Shuning uchun sizlarga mana shu holatlardan chiqib ketishingiz uchun kerakli maslahatlar bo'lsa, bemalol qabulimizga keling. Bepul, hech qanday to'lov yo'q. Bemalol kelib maslahat olib ketishingiz mumkin va o'sha qabulning o'zida 50% shifosini topgan bo'lasiz. Chunki xavotirlar yo'qolgandan keyin bemalol davolanishga o'zingizda kuch, imkoniyat topiladi. Mana shu kasalliklardan chiqib ketishni xohlasangiz, bemalol bizga murojaat qiling. 99lik 955 66 79. Sog' bo'linglar, Jizzax shahridan.